Xo'sh aziz do'stlar, va nihoyat men qaytdim. Sizlarga sevimli bo'lgan ovqat mavzusini bugungi kunni Toshkentda ochilgan Burger King bilan boshlaymiz. Burger Kingga obzor qilishimdan maqsad barcha obunachilarimga, ya'ni xalqqa ta'mi, narxi, sifati, ko'rinishi kabi ma'lumotlar va o'zimning shaxsiy fikrlarimni bildirish. Bilaman, O'zbekistonda juda ham ko'p odamlar mana shu brendni tatib ko'rish xohlardi. Ko'p vatandoshlarimizni tatib ko'rishga ilojisi yoki sharoiti yo'q. Shuning uchun Herozor bugun sizlarga hammasini qo'ldan kelgancha ko'rsatib beradi. Nima buyurtma qildim? Whopper Junior, Crispy Chicken, Sauce va nuggetslar oldim. Whopper Junior ochib ko'ramiz. Xo'sh, buning narxi 24 ming so'm ekan. Ichini ochib ko'ramiz. Xo'sh, ichida mayonez, ozgina iceberg, piyoz, bitta dona bodring va mana bu go'shtning ko'rinishi. Xo'sh, sizlar uchun yeb ko'raman. Bismillah. O'zbek brendlarining burgeridan ajralmayapti. Xo'sh, keyingisi Crispy Chicken. Xo'sh, buning narxi 33 ming so'm ekan. Bundan oldin yegan burgerimning go'shtiga nisbatan kattaroq. Mayonez, pomidor, iceberg va go'shtning ko'rinishi mana bunaqa. Mana shu ikkita burgerni solishtirganda to'g'ri ko'proq. Nuggetslarni tatib ko'ramiz. Nuggetslarni 15 tasini 35 mingga oldim. Nuggetslari yomon emas, o'zgacha ta'mi bor. Burger Kingga oldin Fransiyada yeb ko'rganman va u yoqda halol sertifikati bo'lmagan edi. Shu sabab faqat vegetarianskiy Burger King yeganman. O'zbekistonga shunaqa katta mashhur brend kirib kelishi va bizning katta yutug'imiz Amerika, Yevropada yurganlar biladi, halol belgisi ularda yo'q. Ba'zi bir yoziqlari rus tilida. Mana shu joyi menga yoqmadi. Lekin men bugun shaxsan o'zim Burger Kingga borganimda menyudagi hamma yozuvlari o'zbek tilida edi va bu menga juda ham yoqdi va bu uchun Burger Kingga respekt.